Prezidentimizning qaroriga muvofiq tuman shahar ichki ishlar organlari tarkibida 2000 ta shtat birligidan iborat voyaga yetmaganlar masalalari bo'yicha inspektor psixolog lavozimlari joriy etish belgilangan edi. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yil 1100 nafar, 2022-yil holati bo'yicha 900 nafar ish joylari ajratiladi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining buyrug'i asosida shaxsiy tarkib bo'yicha 32 nafar vakantlar saralab olindi. Ichki ishlar vazirligi akademiyasini tamomlab kelgan leytenant Qutliyev Bahodir Baxtiyor o'g'li 19-iyun kunidan boshqarma ixtiyoriga qoldirilgan deb hisoblanib, buyruq imzolangan kunidan huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi voyaga yetmaganlar bilan ishlash guruhi voyaga yetmaganlar masalalar bo'yicha inspektor psixologi lavozimiga unga shu yerda o'zida Qurbonov Azamat murabbiy etib biriktirilsin. Mazkur nomzodlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi binosida boshqarma rahbariyati tomonidan lavozimga tayinlanib, xizmat vazifalari bilan tanishtirildi. Shuningdek, har bir yangi inspektor psixolog malakali murabbiyga biriktirilib, vazifalarni sadoqat bilan vijdonan yondoshlari tushuntirildi. Bugün bana inspektor psikolog lavozimiga tayinlandik. Bugünkü xizmat faoliyatimiz bugünden uju boshlandi. Xizmat faoliyatimiz davomida voyaga yetmaganlar va o'smirlar o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha o'zimizni 4 yil davomida o'qigan bilimlarimizni samarali ravishda hayotda qo'llab profilaktika ishlarini olib boramiz. O'rta va umumiy ta'lim maktablarida psixolog lavozimi qisqartirilib, ichki ishlar boshqarmasi sohasida inspektor psixologlar faoliyati yo'lga qo'yilishi tizimga qo'yilgan muhim qadam bo'ldi. Endilikda ushbu xodimlarning asosiy vazifasi voyaga yetmagan shaxslar bilan profilaktik ishlar olib borish barobarida har bir o'smir yoshdagi shaxsni foydali mashg'ulotlar bilan shug'ullanishni yo'lga qo'yishdan iborat. Aziz Abdurasulov Shahobiddin Sayfiddinov hudud informatsion dasturi uchun Navoiydan.